நான் மக்களமைப்பு Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar, musofirlar, barcha meni ko'rib turganlarga. Ko'p videolar ko'rdim, to'g'risi isbot, dokazatelstvo, yana bir narsalar deb faktlar so'rashyapti. To'g'risi nima qilishdi ham, nima deyishdi ham sizlarga bilmay qoldim. Xato shuncha qo'yayotgan videolarim agar yetarlicha bo'lmagan bo'lsa, mayli. Menga ko'p murojaatlar bo'ldi, mana shu ayollarimizga ko'p murojaatlari bo'ldi. Menimcha 30 dan ziyod murojaatlar bo'ldi o'zimizda onaxonlar, yosh katta, yoshi kichkina ayollarimizdan. Shulardan bitta lavha qo'yib bermoqchiman. Iltimos, mana shu onamizni mana shu murojaatlariga sizlar qanday bir desiva qilar edilaring? Sizlarning harakatlaring qanday bo'lar edi? Kommentariyada yozib qoldiringlar. Bu murojaatni eshitganimdan keyin men to'g'risi qarab turgim kelmadi. Xato sovuq bo'lsa ham, kechqurun bo'lsa ham shu videorolikni qilishga harakat qildim. Shu men nimaga sizlarga nimaga bu videolarni qo'yapman? Nimaga mana shu narsalarga qarshi kurashayapman? Shu narsalarni bir salgina bir o'ylashlaringni xohlar edim. O'zimizni ayollarimiz kimga murojaat qilishdi, kimga borishdi, haqiqatdan ham bilishmayapti. Nima qilishsin? Ya men shu narsaga bir qo'l urdimki, ko'zimni yumib, ko'p mavzularga tema qilsam bo'lar edi. Bu temani ushlaganimda sababi ham shu. Juda ham ko'pchilik ayollarimiz juda ham qiynalishib yuribdi. Shunga iltimos, davay birlashaylik, birga yordam beraylik, birga kurashaylik. Shu onaxonni bir og'iz eshitinglar. Bachasini menga kiytirib berdi. Sentyabr oyigacha menga pul tashab, bitta narsa nima qilib turdi-yu. O'shandan bo'zi na keladi bir to'g'ri bitta narsa pul tashamaydi, telefon qilsam ko'tarmaydi. Men juda qiyin ahvolga qolib ketdim. Hozir nima qilishimni bilmayman. Shunga sizga qanday yozdim, javob ololmadim. Menga yordam bering iltimos. Farzand o'zimni farzandim, shoqa ishga kelodik. Shunaqa qilib ketdi-da. Buzilib ketdi. Erkak ham yosh katta 78mi 74mi bilmayman. Erkakdi ham. Toniyman lekin otini ham bilaman. Topolmayman o'shalarni. Hamma joyga yozib ko'rdim. Foyda qilmayman sizlar. Sizni ko'rsatuvlaringizni ko'rib keyin majbur bo'ldim sizga yozishga. Telegramingizni ham topolmadim. O'g'ir telefon nomerni berdizlar keyin telefon qildim mana. Qizim hozir erta 26 yanvarga 22 kiradi. Shoqqa ishga kelodik. Yonimdan qochib ketdi bildir. O'tgan yili 29 iyun kuni. Erta 2 yil to'ladi. Men qidirmagan yerim qolmadi. Keyin sentyabr oyida keldi bir erkakni boshimga ko'tarib mayli dedim. Ey hay gur. Mani birgadam shular ishlayapmiz. Buni xotini bor dedi. Bola chaqasi bilan sherga dedi hay dedim ishlayapti dedim lekin menga pul mulk ketirgani ham yo'q hech nima ketirgani yo'q hay o'zi tirik dedim ket uyga dedim olib ketay dedim ko'nmadi yo'q dedim men yashayman shu yerda ishlayman ona ishim yaxshi dedi pulimni birdan ya olaman dedi hay dedim yurdi bir vaqt telefon bo'ldiki 1-3 may kun telefon bo'ldi ona men yengil bo'ldim dedi erim bor dedi dedim kim kimni o'tini aytdi o'zi ezilgan ham yo'q haydi o'tirdim bu bachasini chala tug'dim ona dedi mazasi yo'q dedi endi go'dak uchun mani ham rahmim keldimi endi manga ham birinchi naverada endi nima bo'lsa ham endi musofirligimga bordimmi endi man bilmayman rahmim keldi bachasini bir oydan keyin mani qo'limga ketirib berdi ona dedi 25,000 oyga pul to'layman dedi o'zim kampirga qarab o'tirdim keling bachamga qarang man qiynalyapman dedi borsam juda og'ir ahvolga bir vagonga bir 4-5 tojik bachalar ovqat pishirib berayotgan ekan man bachasini olib keldim o'zim borib kvartiraga o'tirib pul tashlab turdi nima qilaman endi na telefonni oladi
qara turman sentyabrdan bo'lsin. Umman og'ir ahvolga kelmanda bu bachamdan og'ir tish chiqaryapti bu. O pampresi bor, yibich bor. Mana beri bachada yordam qilib bepul turman kvartiraga. Endi ilojim bo'lmayapti, telefonga kel, bachangni o'r. Yo'q, menga davernost qilib bema uyga olib ketay desaman, vaqti javob bermaydi ham, telefonni ham ko'tarmaydi. Men nima berish kerak, ayrolman. Bu bilan ishlayolmasam, pulim bo'lmasa, menga o'sha to'g'ri beringlar, iltimos sizlardan, menga sizlardan yordam, shu yordam beringlar menga. Qiynalib ketdim shuna. Telefoni ham ishlaydi, hamma narsasi ishlaydi, lekin ko'tarmaydi-da. Doni chiqsin. Hamma narsasi bor uni. Просто men sizni nimangizni Telegramingizni ham nimangizni ham topolmayapman. Sizlar shuncha qavlayapman, telefonimni topolmayapman. Men o'zi bachani ham rasmini tashlasam, rahmiz keladi, tashlayman, bacha emas deb tashlab ketsam, kuchuk emas-ku, yo'q bir hayvon emas-ku bu. Men bir chetga tashlasam, odamlar olsa buni, o'zim katta qilaman azob yeb. Endi qanday tashlayman buni, u kelmasa yo'q, mani ilojim yo'q. Bo'zim qotiq olishini. O'sha buzilganlar uchun ko'rsatuvlaringizni ko'rib, sizga telefon qilaman. Menga pul emas, o'shani o'zim to'g'irayman, menga pul kerak emas. Men nima qilaman pulni, bachamni, buni onasi to'g'irayman, iltimos. Men uni qayerda yashashini bilmayman, lekin Moskvaga nima qilishni bilmayman. Bu bachaga pitaniyasi ham, vaqti nima, u bachalar yordam qilib o'tiribdi menga. Lekin o'zi kelmaydi uni. Qancha yozaman, pul tajab bachangga desam, 4-5 kun oldi, faqat pul beraysiz dedi. Men aytdim, beri nima yeb ichamiz biz. Uy savu, pechka yo'q o'tirimda, bu remont qilinmagan, kimdadir uyga beram, xavfli joy. Bo'zim qot qo'lishini. Men tajab tashlagim kelmaydi bu bachani, yo'q, bilsa bersam ham gapim ko'payadi, men qo'rqaman ham deysadan. Uzoqda o'ylab shuncha qilib kelaman, lekin olmaydi, javob bermaydi. Yozgan xatlarim, kitob bo'lganim ko'mbilib ketdi unga. U Tojikiston fuqarosi, bunisi O'zbekiston fuqarosi. Kelsin, olsin bachasini, men ham ishlay, sentyabrdan bo'ldi, men ham qaynotam og'ir. 91-ga kirgan, 2 marta operatsiya bo'ldi, men kredit olib majbur bo'lib tashladim. Ertaga bizga kredit to'lashim kerak. Bo'zim qotib qolganman, jarohatim juda og'ir. Ayog'im yetadi, men kimni olmaysa bachaga qilib o'tirman. Men shukrlik qilmayman, yo minnat qilmayman, judaydan. 5 ta farzandim bo'lman ham. Men Moskvaga kelib bunaqa ahvolga tushaman degani yo'q farzandi ketidan. Ilojim yo'q, menga o'zini to'g'ri beringlar, o'shani telefonga gaplashing. Kesib beraman, bachasini olsin, bo'lmasa boshqa chorasini ko'rsin. Endi ular kayfini qiladi, ular buzuqni qiladi, azobini man tortaman. Bu go'dakka rahmim kelyaptida shuna. Tashikon go'dak emas bu, buni ko'rsangiz havasiz keladi, appoqqina chiroyli bachacha. Bacha bezor emas, manga davernos qilib bersin, hay, bermayaptida o'shani ham. Uyimdagilar kutyotibdi, ishonmasangiz chiqing, sumkalarim skochlangan, mani noyabrning 20-sidan bo'lsin skochlangan sumkalarim. Sharoitim taq kepishim kerak, bo'lmasa uyga qo'yib kelib ishlab kreditimni to'lay, yoki uyga 4 so'm pul tashlay, man vabshe boshim qotib qoldi. O'lib qolsa qaynotam, qaynotam astag'firloh. 1 so'm pulim yo'q-ku, bilmayman, bo'shagani yo'q. Bachalarim qolgani yo'q, nima qilishni bilmayman. O'zini to'g'ri beringlar. Chunki buzuq, buzilib ketgan, vabshe eshitdim, hammadan ham o'r qilaman uni qilayotgan ishiga. Lekin men shu guydak uchun ilojim bo'lmayapti-da. Shuncha yaxshi gapiraman, kelbacha yozyoraman, insofing bormi, buvang o'lsa butiring. Men qanday qilaman, ko'chaga qoladi buvangni o'limi, men yuzimni yerga qaratganing kamlik qilganda shuncha tashlab ketasanmi desam, nima deyapsan demaydi, yo'q boraman deydi, kelmaydi sira. Imodan ham yozdim, telegram, whatsapp, va hech nima qolgani yo'q, telefondan qancha nima qilaman, boraman demaydi, kelmaydi, nima kelmaydi bilmayman.
Kaçak karamın boşun içe yuradı. Kaçak karamın kirli daçalı yut yuradı. Yarışı yarışı cöyle ya. Yarışı restoranı yutradı. Lekin ben imodan kuramadım. Ne diyeyim ben bana? Kim desem kim aydı? Özümlü yanımda getirdim. İki ay yürüp koçup gitti yanımda. Hiç demezse eğer yok desem başarsana olsun ben işleyim. Bir şarı uytumdan kurayım. Mayla manga bersin, olamam özüm, şunchani boqaman, buni boqolmayman. Uyga olib ketaman, sigirim bor, xudoy shukur, sog'lay ko'r. Bir ilojini qilaman, lekin Moskvaga qiynalaman, ukajon, to'g'ri tushuning. Ahvolimni ko'rsangiz, yig'layverasiz bo'lsa. Shu go'dakcha majbur chiday turman, berang, kimdadir ko'zga yomon ko'rmaman, kimgadir boshqa, bilmayman lekin. Bunisi bunu getirmeyi, bunisi bunu getirmeyi, ilacım bunu yoktu da. Sıla getirmeseler, kimaydı o, ben kımagan kulum komadı, körsüm ama neyse, kel, mekırkın, kel, rahmin kimaydı mı, desem, ondan kımaydı. Kesin mani oğlum ya, davet Moskva, kança pul getir, geze 3000, 4000 pul getir, doğru mu? Bitti pasolçladan kokoz oladı, ben onu okunu konum koydum, özüm odam olup, orup Özbekistan'a özüm katmagam, ben yakışı bilemem. Kesin, 2000'e davet Moskva, köpöze 1.5000, 2000 senge pasolçladan serfkar beradı. Uşangim kim aydı da, o kim asa, ben hiç hiç kılamayman beri, ütürüyorum ben, ütürüyorum ben, törtü devollar arası, zirkip gittim. Bilemem dostlar, bu vi... Bu onaxonni gaplaridan, murojaatlaridan keyin juda ham asablaring buzildi. To'g'ri, ko'pchilik fakt deydi. Dokazatelstvo или постановочный qilinyapti, или yana shunga o'xshash bir narsalar deysizlar. Bu onaxonni shuncha yig'laganiga agar sizlar mabodo ishonmayotgan bo'lsalaring, sizlarga boshqa gapim yo'q. Agar mana shu videorolikni ko'rib turgan bo'lsa, mana shu onaxonni qizi iltimos meni ikkinchi rolikni chiqarishga majbur qilmagin. Iltimos sendan. Opam sen, singlimi sen, qayt bu yo'lingdan. Bolanga qaragin. Odamlar nechta odamlar 10 yillab, 15 yillab farzandga zo'r bo'lyapti. Agar mana shu yo'lingdan qaytmasang, sizlardan men bir yaxshi xushxabar eshitmasam, ikkinchi rolikni chiqarishga majbur bo'laman. Kommentariyada o'z fikrlaringizni qoldiringlar. Sağ olunlar. Doğduyla bir cevap vermeyeceğim. Olmayacak cevap vermeyeceğim. Yorgan kanlarım. Doğduyla bir cevap vermeyeceğim.